Febril tutqanoqlar, febril talvasalar, bular nima degani o'zi? Bu asosan bolalarda 6 oylikdan to 5 yoshgacha bo'lganlarda uchraydigan holat. Bunda yuqori temperatura, tana haroratining ko'tarilishi hisobiga ushbu holat kelib chiqadi. Ko'pchilik ushbu febril talvasalarni epilepsiya tutqanoq deb adashtirishadi, lekin bular boshqa tushunchalar va boshqa kasalliklar. Bu holat ko'p bolalarda kuzatiladi. Ya'ni tana harorati yuqori bo'lganda talvasa xurujlari kuzatiladi. Buning asosiy sababi yuqori tana haroratida miyada kuchli reaksiyalar hosil bo'lib, bolalarda ushbu xurujni keltirib chiqaradi. Bu holatga isitmani oq isitma ko'pincha sababchi bo'ladi. Bilasizlar, isitmalar oq va qizil isitmaga bo'linadi. Klinik jihatdan oq isitma yomon sifatli isitma bo'lib, ko'pincha ota-onalar ushbu isitmani sezmay qolishadi. Chunki qo'l oyoqlarida ushlab ko'rganda ular o'zini tana haroratida yoki sal muzdiyroq bo'ladi. Shuni hisobiga ota-onalar xotirjam bo'lib, tana harorati ko'tarilmayapti-yu deb qo'yadi. Bu juda ham xato. Bolangiz shamolladimi, tomog'i og'riyaptimi, isitma qildimi, siz albatta termometr bilan qo'ltig'idan o'lchashingizni tavsiya qilaman. Ushbu holatda biz hozirgidek febril talvasa yuzaga kelishini oldini olamiz. Ushbu holatda nima qilish kerak? Birinchi o'rinda tana haroratini tushirish lozim, chunki bu holat tana haroratining ko'tarilishi bilan kechyapti. Shuning uchun qulay usulda siz rektal shamchalardan, ya'ni parasetamoldan foydalanishingiz mumkin. Bu qo'llanishi oson bo'ladi. Undan tashqari bolani shamollab qolsa o'rab tashamang. Ko'pincha shunaqa ham kuzatiladi. Tana harorati o'ralgan bolada yaxshi tashqariga chiqarilmasligi sababli bolada talvasa xurujlari kelib chiqishi mumkin. Ko'pchilik ota-onalarda noto'g'ri tushuncha bor. Bolani o'rab qo'ysa terlab tuzaladi. Yo'q, bu noto'g'ri tushuncha. Ushbu holat 5 daqiqadan ko'p kuzatiladigan bo'lsa, unda albatta tez yordamga murojaat qilish zarur. Bolaga ko'p suyuqliklar bering, ya'ni bolani ko'p temperatura qilganda, tana harorati ko'tarilganda, ko'pincha bu kasalliklar agar ichketar, qusishlar bilan kechayotgan bo'lsa, bu holat, bu xavf juda ham oshib ketadi, chunki bola organizmi suv yo'qotadi. Suvni ham ichketish, qusishdan ham yuqori temperatura bo'lganda tanani o'zi bug'lanish natijasida suv yo'qolishi kuzatilishi mumkin. Bunda lablar qurib ketadi, ko'zlar kirtayib qoladi. Bunda febril talvasa xuruji juda ham oshib ketadi ehtimolligi. Buning asoratlari ham bor. Keyinchalik bolada bosh miyada, nerv tizimida turli xil yetishmovchiliklar, asoratlar keltirib chiqarishi mumkin. Buni oldini olish uchun esa albatta vaqtida tana haroratini ko'tarilganda adekvat tushirish, 38 dan yuqori bo'ldimi, albatta tushiring. Agar bolangizda ushbu holat avval ham kuzatilgan bo'lsa, tana haroratini doim nazoratda ushlab turing. 38 ga yetmasdan ham 37,5 da ham ushbu holat kuzatiladigan bemorlar bor. Ularga ham vaqtida tana haroratini tushiruvchi preparatlarni berish tavsiya qilinadi. Agar ushbu holat farzandingizda kuzatiladigan bo'lsa, bu holatga bee'tibor bo'lmang. Albatta nevrolog, pediatr shifokoriga murojaat qiling. Elektroensefalografiya EEG tekshiruvidan o'tganingiz ma'qul, chunki epilepsiyami, tutqanoqmi yoki haqiqatan febril talvasami, bularni inobatga olib diagnostika qilish kerak, bir-biridan ajratish kerak. Ko'r-ko'rona sudrigiga qarshi, ya'ni antikonvulsant preparatlarni bermang. Buni tasdig'ini topmaguncha ushbu preparatlar berilmaydi. Berilgan ma'lumotlar foydali bo'lgan bo'lsa, albatta kanalimizga a'zo bo'ling. Sog' bo'linglar.